Xo'p, assalomu alaykum do'stlar aziz. Tag'i bor edigan do'stlar. Do'stlar, like monton, podpisatsiya qilgan mol bozori xo'jan do'stlar. Bisyorta like monton. Like qamchi do'st videoga ham qamchi. Like qanki bisyorta shava 500 1000 ta bo'lsa, agar video bisyorta mevro do'stlar. Xo, na bo'lsa mo video rolikka sarkan. Mol bozori xo'jan, shahri xo'jan. Mana 10000 so'mni o'tsam, bu savdo meshava. 9000 so'mni savdo qadas, nima qadas mana. Qochoy paroda mana. Mana 12000 so'm savdo qildiz. Yozda 100 qarosingiz. Inash harbiy, inash kamaga xarobtar mana. Ammo farqash. Inash. Bu savdo shundi. Modi kalondan. Men qavmaydi chi. Yozda 1100 so'm menga narxga do'stlar. Mana Nigoh bori. Ya 1100 so'm menga narxga do'stlar. Alo go'shina. Ama yaxshi Yunus 8000 mi bildas mana? 8000 mazor somoni savdo meshan. Maydosh 8000 mi? Mol cho gardan dor mana. Aytdim ora bular. Qulakandozda. Moloy qulakandozda. Ha mayda. 9000 somon savdo qilasan. 9000 somon savdo qilasan. 9000 somon savdo qilyapti. Degan. 8000 so'mni to men aloyabda savdo meshavat bo'ktasan. 8000 so'mni mana. 8.5 mingdan savdo bo'lar. Ha, mincha sarkida to ayam soy bosh. Ya Saharkati odam bisyorki vay nashu dost. Syomka naska na ton sosen. Ye kalonosh 10500 so'mda da savdo meshav. Mana 12000 so'mda ko'rsan savdo meshav. Mes nimadas man anga kutin. Alo go'sh budasan. E shuni yabo ko'ras? Xo'p do'stlar, mana moloy sifat 16000 so'mga to'lsa, duttash bu savdo meshavat. 8000 so'mni bu savdo meshavat. Da, yo'q, men yo'q, yo'q, yo'q.